Qizingizga siylov maslahat. Nima qilsam bo'laman xolos. Hayotimga qo'shilmang faqat. O'z holimga qo'ying, iltimos. Ayb topmang qilgan ishimdan. Xato qilmoq insonlarga xos. Uzoq turing yaqin kishimdan. O'z holimga qo'ying, iltimos. Ming elakdan o'tkazmang so'zim. Axir bu ilk hayotim xolos. Qolmoqchiman bir muddat o'zim. O'z holimga qo'ying, iltimos. Avvalgidek kulmog'im qiyin. Gap so'zlardan charchaganman rost. Ayblamayman sizlarni lekin. Ayblamayman sizlarni lekin. O'z holimga qo'ying, iltimos.